Oylar ichra ulug' oy, jannat ifori yeldi. Qur'on o'qib bo'ling boy, Ramazon oyi keldi. Shaytonlarni mahkamlab, savoblarini jamlab, musulmonlarga atab Ramazon oyi keldi. Tilda zikr salovat, bu oyda bor halovat. Ochar eshigin jannat, Ramazon oyi keldi. O'qinglar xatm Qur'on, savoblarga boy makon. Istig'for aytib har on, Ramazon oyi keldi. Ado etib farzimiz, haq oldida qarzimiz. Sinaladi sabrimiz, Ramazon oyi keldi. Gunohimiz ozayar, nafs g'o'rimiz torayar. Chiroyli kunna qadar Ramazon oyi keldi. Intiqib qancha kutdik, shukr, shukr shu kunga yetdik. Sabrimizni do'st etdik, Ramazon oyi keldi. Я.